Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Zoelon platformasi haqida gaplashamiz. Bu oddiy ilova emas, u 10 yillik orzu va ko'plab maqsadlarni orzu qilgan va ko'plab yechimlar berishga harakat qilgan insonlar tomonidan yaratilgan va bu albatta hayvon sevuvchilar uchun eng ajoyib yechimlardan biridir. Keling, dastur haqida, platforma haqida, buning maqsadlari haqida sizga qisqacha aytib bersam. Bu platforma umumiy holda hayvonlarni himoya qilish, uy hayvonlarini sotuvlarini ishonchli qo'llarga sotish uchun yaratilgan. Ya'ni, agarda siz o'zingizni hayvoningizni, mushugingiz bo'lishi mumkin, u qo'y, chorva bo'lishi mumkin, ishonchli odamlarga, tekshirilgan odamlarga sotmoqchi bo'lsangiz, bizni dastur aynan siz uchun. Va bundan tashqari bizning platformada bu veterinarlar, ya'ni siz o'zingiz turgan joyda, o'zingiz yashayotgan viloyatda bemalol veterinarlarni topishingiz va ularning xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin. Bu yetmagandan har xil uy hayvoningiz uchun kerakli bo'lgan qanaqadir sochlarini to'g'rilash kerakmi, junini olish kerakmi yoki klinikaga olib borish kerakmi, boshqa narsa, dorilarmi, boshqa narsalarmi, uni siz o'sha dasturimiz orqali topishingiz mumkin. Bizda yana 3-blok bor, bu esa albatta oziq-ovqat. Ya'ni siz o'zingiz turgan joyda yoki boshqa viloyatlarda o'zingizni uy hayvoningiz uchun oziq-ovqatlarni eng yuqori sifatdagisini sotib olishingiz va xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Loyihamiz umuman olganda juda ham keng va bunda ko'plab qo'shimchalarimiz hali qo'shish niyatlarimiz bor, imkoniyatlar, xizmatlar va shunga o'xshagan narsalar. Bu loyihaning ortida bitta inson emas, katta jamoa, juda katta maqsadlari bor, loyihani rivoji uchun har narsaga tayyor bo'lgan jamoa bor. Bizni loyihadan foydalaning va ishlating, ishonchli qo'llardan hayvonlarni sotib oling yo o'zingiz hayvoningizni ishonchli qo'llarga soting va kerakli narsalarni u yerdan toping. Birgina ilovada hammasi joylashgan. Bu esa ajoyib imkoniyat. Yuklab oling. Hozirda bizda mini app, Telegram bot va veb-saytlarimiz, mobil ilovalarimiz bor. U yerdan yuklab olib, bemalol ishlatishingiz mumkin. Eng asosiysi, biz hozirda juda ham zo'r aksiya qilganmiz. Siz kirganingizda sizni balansingizga 30 ming so'm bonus beramiz. Bu sizga nima beradi? Bu sizga agarda o'zingiz biron bir e'lon qo'ysangiz, uni topga chiqarish uchun, yanada sotuvni oshirish uchun yordam beradi. Ilovani o'zingiz ishlatib ko'ring va foydalanib ko'ring.